olcha sezoni boshlanganidan xabaringiz bormi hozir shunaqangi piroglarni tayyorlaymiz shakarga uchta tuxumni yaxshilab aralashtirib bir chekkaga olib qo'yib milterni margarinlardan sakson foizli foydalandim unni ustiga solib yaxshilab kroshka qilamiz maydalab песочный xamir tayyorlab olamiz chimdim tuz разрыхлитель boyiga massamizni qo'shib tuxum shakarli yumshoqqina xamir qo'yib xoloдilьnikka olib qo'yamiz nachinkasiga tvorog ikkita tuxum shakar yaxshilab mikser qilamiz va ustidan smetana kraxmal aralashtiramiz qarabsizki nachinkamiz tayyor endi xолodilnikdan xamirni olib qolipimizga tekislab yozib chiqamiz endi ustidan tvoroli nachinkamizni bir yuz sakson gradusda pishirib olamiz sizga bu orada layfxak toza shpilkani olib danagidan olchani bemalol shu tarzda ajratib olsangiz bo'ladi ishingiz tezroq bo'ladi va skavorodkamizga olchalarni solib ustidan shakar osh qoshiqda kraxmalni qo'shib aralashtiramiz qaynab quyilgandan so'ng o'chirib sovutishga olib qo'yamiz bu orada tvorogli nachinkamiz ham pishib chiqdi tolchalaimizni ustidan quyamiz shunaqa ham mazali bo'ladi albatta tayyorlab ko'ring sizdan esa bitta layk like.